bir shayxdan so'rashibdi. Nima sababdan cherkovlarning binosi yillar o'tsa hamki eskirmay yangiday turadi. Masjidlar esa cherkovlarga nisbatan tez yorilishni boshlaydi. Vaholanki, masjidlar cherkovlarga nisbatan ko'p ta'mirlangan bo'ladi. Shayx bu savolga og'ir va vazminlik ila javob berdi. Alloh taolo shunday deydi: "Agar ushbu Qur'onni tog'ga tushirganimizda edi, uning Allohdan qo'rqqanidan titrab, qaqshab va parchalanib ketganini ko'rar eding." Hashr surasi 21-oyat. Subhanalloh. Tog' Allohdan qo'rqib, yorilib parchalanib ketadigan bo'lsa, unda masjidlarni gapirmasa ham bo'lar ekan.